Selamünaleyküm. Obunachilar mana qo'ch chiqarish qog'ozlari. Toza Edil Bey sori qo'zilar. Haqiqiy oyoq qo'l uzun. Baquvvat qo'ch chiqarchilar. Ularlari butun. Mana bu ularlar oyoq qo'l uzun. Like bosib obuna o'pyasizlar, xudo xohlasa shunaqa chiroyli chiroyli qo'zilar chiqaramiz. Pullarini yengil qilib beriladi. Ko'tarib olgan yemashi Qashqadaryodan tashqarisini 2000 dan 100 ming so'mdan deyilyapti. Telefon qismlari yana yo'lda qilib beriladi. Qo'ylar. Bu Qashqachani olaman deganga 1.5 million. Qo'chqor bu ya. Tozami. Xudo xolasa yaxshi boqsalar qurbonlikqa tayyor bo'ladigan qo'ylar. O'zi hozir ham buni so'ysa bo'ladigan qo'zlari. Hozir mana sattarosh bo'lamiz kelib orchasidan olishadi. Jundan telefon qilsalarni jundan tayyor qilib olib berishadi qo'chqorlarni. Dastlabkilar vodiy bo'yicha dastlabkilar qilib beriladi. Xudo xolasa salomat turmuncha sog' salomat etib beriladi. Loyin hammalaringga nasib qilsin. Barakasi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir Xudo xolasi ena bola qo'ylarimizni joyidan hozir zakaz qilindi, hozir ketilyapti. Joyidan olinayotgan narxini chiqarib video qilib beramiz. Sog' bo'linglar.